Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dajesti. Studiyada Nilufar Begmatova. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. Mamlakatimiz tarixida o'chmas sahifa ochgan buyuk istiqlol tufayli yorug' kelajagimizni o'z qo'limiz bilan bunyod eta boshladik. Shu davrdan vatanimiz taraqqiyoti yangi bosqichga ko'tarildi. Buni biz bugungi kunda gullab yashnayotgan yangi O'zbekistonimiz misolida ko'rishimiz mumkin. Ilk lavhamizda davlatimiz mustaqillikning 33 yillik shodiyonasi arafasida tashkil etilgan tadbirlardan bir haqida gap boradi. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 33 yilligi munosabati bilan joylarda turli tadbirlar, uchrashuvlar o'tkazilib, istiqlol ayyomini munosib kutib olishga ko'tarinki ruhda tayyorgarlik ko'rilmoqda. Ichki ishlar vazirligi markaziy poliklinikasida ichki ishlar vazirligi tarkibiy bo'linmalari xodimlari birlashgan kasaba uyushmasi qo'mitasi hamda vazirlik tibbiyot boshqarmasi bilan hamkorlikda tashkil etilgan tadbir Bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanimiz mavzusida bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston yozuvchilari uyushmasi a'zosi Gulchehra Ibragimova va Ichki ishlar vazirligi tarkibiy bo'linmalari xodimlari Birlashgan kasaba uyushmasi qo'mitasi bosh mutaxassisi professor Abdug'ofir Sattorov o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etdi. Notiqlar mustaqillik tufayli mamlakatimiz suveren, demokratik, huquqiy, ijtimoiy va dunyoviy davlatga, xalqaro huquqning to'laqonli subyektiga aylanganligini, buning samarasi o'laroq o'tgan yillar davomida barcha sohada olib borilgan amaliy sa'y-harakatlar o'z samarasini berayotganligini alohida ta'kidlashdi. Birgina kelajagimiz egalari bo'lgan yoshlar siyosati borasidagi ishlar e'tiborga molikligini aytishdi. Tadbirda shuningdek Ichki ishlar vazirligi tarkibiy bo'linmalari xodimlari Birlashgan kasaba uyushmasi qo'mitasi tomonidan eng faol tibbiyot xodimlari rag'batlantirildilar. Yosh avlodda vatanga muhabbat hissini uyg'otish avvalo unga ona yurti tarixini o'rgatishdan boshlanadi. Shu sababli ham yurtimizdagi deyarli ko'pgina ichki ishlar boshqarmalarida tarixiy muzeylar tashkil etilgan va yurtdoshlarimizga muzeylarning ochiqligi ta'minlangan. Navbatda Andijon viloyatida tashkil etilgan Shon-sharaf muzeyi xususida lavha namoyish etiladi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining Shon-sharaf muzeyi 2020 yilning noyabr oyida qaytadan tashkil etilgan bo'lib, hozirgi kunda muzeyda 580 dan ortiq eksponatlar mavjud. Shon-sharaf muzeyi 3 davrni o'z ichiga oladi. 1-chi davr 1917 yildan 1941 yilga qadar. 2-chi davr 1941 yildan 1991 yilga qadar. 3-chi davr 1991 yildan hozirgi kunga qadar, ya'ni mustaqillik davri. Shon-sharaf muzeyidan O'rta Osiyo, xususan Andijonning qadimgi davlatchilik xavfsizligidan boshlab bugungi kungacha bosib o'tgan yo'li, hududiy xavfsizlik va xalq osoyishtaligi yo'lida xizmat qilgan fidoiylar o'tgan har bir davrning voqea hodisalarini o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar o'rin olgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlari Mahkamasining 2014 yil 11 iyul kungi 189 sonli davlat muzeylarining bolalar va ularning ota-onalariga ochiqligini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq o'sib kelayotgan yosh avlodni ona vatanga muhabbat, istiqlol g'oyalariga sadoqat, milliy hamda umumiy insoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash, ular ongiga xalqimizning boy milliy madaniy merosi va tarixiy o'tmishini hurmat qilish va e'zozlashni singdirish hamda aholi dam olishini mazmunli tashkil etish maqsadida haftaning har seshanba va juma kunlari tashkilot muassasalarining muzeyga muntazam ravishda tashrif buyurishlari ta'minlanib kelinmoqda. Ma'lumot o'rnida ichki ishlar organlarida tashkil etilgan muzeylar bo'yicha o'tkazilgan eng namunali muzey respublika ko'rik tanlovida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasining Shon-sharaf muzeyi faxrli 2-chi o'rinni egalladi. Mustaqillik bayrami arafasida yurtimiz bo'ylab turli ko'ngilochar tadbirlar va ko'rik tanlovlar bo'lib o'tmoqda. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligida ham bayram oldi eng yaxshi vatanparvarlik burchagi tanlovi bo'lib o'tdi. Batafsil navbatdagi lavhamiz davomida tanishishingiz mumkin. Ichki ishlar organlarida ma'naviy ma'rifiy ishlarning samaradorligini oshirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Ichki ishlar organlarida eng namunali muzey va eng namunali vatanparvarlik burchagi tanlovlarining O'zbekiston Respublikasi bosqichi o'tkazildi.
Eng namunali vatanparvarlik burchagi tanlovining hududiy bosqichida g'olib bo'lgan 15 ga yaqin ichki ishlar organlari orasidan Nukus shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi faxrli birinchi o'rinni egalladi. Tanlovda g'oliblarni aniqlash vatanparvarlik burchagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 2 aprel kunidagi qarori bilan tasdiqlangan ichki ishlar organlarida ma'naviy-ma'rifiy ishlarni tashkillashtirish konsepsiyasining 10-chi bandi talablari asosida jihozlanishi va dizayniga alohida e'tibor qaratilgan bo'lishi lozim edi. Mana shu talablarning bajarilganligi natijasida Nukus shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi g'olib bo'ldi. Ichki ishlar organlarida xizmat qilib kelayotgan xodimlarning oila a'zolarini ijtimoiy-iqtisodiy qo'llab-quvvatlash borasidagi Buxoro tajribasi asosida G'irdivon tumanida mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Buxoro tajribasini amaliyotga tatbiq etishdan ko'zlangan asosiy maqsad xodimlarning bandligi ta'minlanmagan oila a'zolarini, jumladan turmush o'rtoqlarini ich bilan ta'minlash, tadbirkorlikka va kasbga yo'naltirish, qiziqishi va loyiqatini inobatga olgan holda bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlarini ta'minlash. Shuningdek, oiladagi ma'naviy-ma'rifiy psixologik muhitni yaxshilashdan iboratdir. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli topshirig'iga asosan viloyat ichki ishlar organlarida xizmat qilib kelayotgan xodimlarning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida xodimlarning bandligini ta'minlanmagan oila a'zolarini kasbga yo'naltirish, kasbiy qiziqishi va layoqatini inobatga olgan holda bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlarini ta'minlash, shuningdek, oilalardagi ma'naviy-ma'rifiy muhitni yaxshilash maqsadida G'ijduvon tumanida mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Mazkur yarmarkada tumandagi barcha korxona va tashkilotlar o'zlarining bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishdi. Shu bilan birga o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan xotin-qizlar uchun hunarmandchilik va zamonaviy texnikalar ko'rgazmalari ham tashkil etildi. Mehnat yarmarkasi davomida men jamiyatning faol a'zosiman mavzusidagi uchrashuv ham tashkil etildi. Uchrashuvda boshqarma boshlig'i o'rinbosarlari, viloyat hokimi o'rinbosari, tegishli korxona va tashkilotlar mas'ullari hamda xodimlarning oila a'zolari ishtirok etishdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar bugungi kunda ichki ishlar organlari xodimlari hamda ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida yaratilayotgan imkoniyat xususida so'z yuritib, ilgari surilayotgan ushbu ezgu tashabbus natijasida ichki ishlar organlari xodimlarining oilalarida qo'shimcha daromad manbai yaratilishi, ularning turmush o'rtoqlari jamiyatning faol insonlariga aylanishlari mumkinligi alohida e'tirof etildi. Jarayonda mutaxassislar tomonidan o'z tadbirkorligini yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan xotin-qizlarga yaratilgan imkoniyatlar, imtiyozli kreditlar ajratish tartiblari, kasb-hunar egallash uchun mavjud o'quv kurslari to'g'risida ma'lumotlar berildi. Yakunda o'z xizmat vazifasini bajarishda safdoshlari orasida namuna ko'rsatgan 7 nafar xodimlarning turmush o'rtoqlari boshqarma boshlig'ining tashakkurnomasi hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Shu kuni 4 nafar xodimning turmush o'rtog'i shu yerning o'zida ish bilan ta'minlangan bo'lsa, 3 nafariga tadbirkorligini yo'lga qo'yish uchun subsidiya asosida tikuv mashinalari taqdim etildi. Bu kabi mehnat yarmarkalari tasdiqlangan reja asosida Buxoro viloyatining barcha shahar va tumanlarida o'tkaziladi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etishni rejalashtirgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Ichki ishlar vazirligi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy saytimiz va ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Osoyishtalik hamrohingiz bo'lsin. Salomat bo'ling.